Bu dünyo arzimas fido bo'lishga, bandasan urinma xudo bo'lishga. Har neki taqdirdir Allohdan bo'lak. Ay shu yerni o'zgartirib yuboraman-da sizlarga bir tushunikli bo'lish uchun. Sog'misan, tayyordir bemor bo'lishga. Bu iboralarni aytishimdan sabab assalomu alaykum hurmatli YouTube doktor Ishonov kanalimiz tomoshabinlari. Ay bu go'yoki tanada sog'liq bor paytida-chi? Hamisha muntazam mana shunda sog'lom bo'lib yuraveraman. Degan hayollar bilan salomatligingizni esingizdan chiqarib qo'yasiz. Mana shu aynan eng katta qo'yadigan xatoni birinchi qadam hisoblanadi. Demak, men bugun sizlarga oshqozon ichak tizimini yallig'lanish bilan namoyon bo'ladigan turli xil muammo kasalliklarini oldini olib turuvchi bir Ibn Sino bobomizning qo'l yozmalaridan toki hozirgi zamonaviy meditsinagacha o'zini obro'yini to'kmasdan kelgan shifobaxsh bir malham haqida, damlama haqida aytib bermoqchiman. Bu tabiiy o'simlikka danagidan olinadigan lyon tuxumini, ya'ni lyon deb aytiladi, tabiiy zig'ir urug'ini shifobaxsh xususiyatlari. Bu esingizda bo'lsa, biroz muddat oldin men sizlarga lyon haqida aytib bergandim. Bu o'zbekchada tabiiy zig'ir urug'ini moloti, ya'ni ezg'ilangan shakli O'zbekiston tibbiyotida dorixonalarda chiqibdi-da. Bilasizlar, men hech narsani agar tibbiyotda isbotdan o'tmagan bo'lsa, kitobga kiritilmagan bo'lsa reklama qilmayman, tavsiya ham qilmayman. Agar shundoq ham xalqimizga, aholimizga yaxshilik ulashadigan dorivor vositalar bo'lsa, birin-ketin ularni sizlarga tarkibini tushuntirib berib, foydali tomonlarini aytishda davom qilaman. Buning evaziga menda hech qanday moddiy daromad yoki bular bilan qandaydir shartnoma qilib, men boylik pul olmayman. Shundoq shu narsa borligini siz bilib qo'ying. Toki Ibn Sino bobomizning kitobidan hozirgi kunga qadar odamlarga yaxshi ta'sir ko'rsatishi tibbiyotda isbotdan o'tib kelgan. Ana shunda ma'lumotlarni siz qanchalik yaxshi bilsangiz, yuqorida aytib o'tganimdek, sog'misan, tayyordir betob bo'lishga degan vaziyatlarni o'zingizdan bir olislatib yurasiz. Betob bo'lib qolganingizdan keyin, bir sog'liqni yo'qotganingizdan keyin o'zingiz bilasiz, dunyo ko'zlaringizga qorong'u bo'lib ketadi. Hech narsani qiziq qolmaydi. Shunday ekan, ayniqsa hozir oshqozoncha og'iz orqali kiradigan atrofimiz to'la ximikat zararli mahsulotlarda. Tadbirkorlarga erkinlik bergandan keyin tadbirkorlar ximikatni o'zining mahsulotlari ichiga tirillab qo'shadigan bo'lib ketdi. Buning oqibatida oshqozon ichak traktining kasalliklari, hazm a'zolari, jigar kasalliklari, o't-qopi kasalliklari, 12 barmoq ichak yara kasalliklari, onkologik kasalliklari, orqa teshik kasalliklari, orqa ichak gemoroylar bo'vosil tiqilib ketdi-da. Shunday kasalliklar hammasi negizida organizmda bir yig'otgan mahsulotlari, shlaklari, zaharlari, toksinlari, chiqindilari yig'ilib qolganidan, zarar keltirilganidan. Mana shu narsalarni detoks qilib tozalab turadigan shifobaxsh turli tuman masalalarga ma'lumotlari berganman. Shular ichida mana moloti lyon, yanchilgan zig'ir urug'i tayyor shaklda. Azizlar, bu narsalar dorixonalarda arzon narxlarda turibdi. O'z vaqtida qabul qilib, shifo tarkibidan o'zlaringizga bir yaxshi samaralarni olib qoling deyman. Bular topchalarda turib qolib ketavermasin. Har kim ham, hamma vrach ham hozir sizlarga arzonroq tabiiy usulda davolagisi yoki tavsiya bergisi kelmaydi, chunki ularni ham tushunsa bo'ladi, ayrimlari meditsinani biznes qilib olgan endi. Men sizlarga mana shu meditsinani iloji boricha tabiiy usullar bilan zamonaviy chambarchas qilib ma'lumot berishga harakat qilaman. Shunday ekan, buni foydali taraflariga keladigan bo'lsak, mana ezilgan shaklda priyatni hidlari ham urug'i tayyor turibdi-da. Shunda bitta osh qoshiqni olib, iliq suvga qaynab ilayotgan bir stakan suvga aralashtirib ichilsa, hozir aytaman, oshqozon ichak tizimingizga, ichaklaringizga shunday ta'sirlarni ko'rsatadiki, birinchi navbatda boshqa bir mahsulotlari, masalan, uchun kimyoviy tarkibi bo'ladi-ku. O'sha kimyoviy zaharlilik xususiyati oshqozon ichakdan ichkariga kirib ulgurmay absorbiyat qilinadi. Mana bu o'ziga bog'lab olib chiqib ketadi-da. Bu ichganingizdan keyin birillab yoki shirillab ich suradigan narsa emas. Biokimyoviy darajada organizmdagi yig'ilayotgan, yig'ilishi mumkin bo'lgan oshqozon ichak traktining ichidagi zaharli toksinlar bilan kurashadi-da. Aslida eng katta xususiyati o'shalarni o'ziga bog'lab, sizga zarar ko'rsatmasdan tashqariga olib chiqib ketishi natijasida darrov bir yuzlaringizga yorug'lik nur keladi. Sirasi bir toksinlardan, zaharlardan organizm farq bo'lishni boshlagach, bir yuzlaringizga qizg'inlik, svejlik keladi-da. Bu tozalab turmasangiz, har vaqtdan, misol uchun yaqinda ichaklarni yumshatib, pishillatib tozalaydigan klizmani o'rgatdim sizlarga. Shunaqa jarayonlarni qilib turmasangiz, ular yig'ilib qoladi. Bu organizmda yig'ilgan barcha zaharli toksin shlaklar har xil muammo kasalliklarga olib keladi. Mana monotilyonni, menimcha shu bir
yaxshi ruschani yaxshi tushunadigan, ham zamonaviy meditsina, ham Ibn Sino bobomizning tavsiyalariga amal qiladigan bir qaysidir firma ishlab chiqargan. Firmaning nomini bilmayman-da, lekin mana qadog'idan hozir o'qib beraman. Akkuratni cho'ntak bob chiqargan-da. Demak, Molotiy Leon. Mana shunaqa hurmat qildim, mana shu ishlab chiqargan bizni oddiy aholimizga kerak bo'lgan sifatli tabiiy bir o'simlik urug'ini ezib-ezib tayyor holatda-da. Bu qarasangiz, mana mikroskopda tekshirib ham ko'rdim. Boshqa hech qanaqa qo'shimchalari yo'q-da. Mana shunga xursand bo'ldim. Nahotki shu biz orzu qilgandek, biz kutgandek, biz bilgandek deb tashaymiz. Shunaqa bir tabiiy mahsulotlarni ham dorixonalarga sifatli, arzon qilib, o'zini shaklida, boshqa bir kapsula yoki yog'ga aylantirilmaganda bu. Nastoyashi mardona chiqarganda bu narsani. Shunga xursand bo'lib, tez sizlarga yetkazib beray dedim. Haqiqatan tarkibida mana vitamin E bor. Urug' tarkibida bilasiz, vitamin E ning qanday foydalari borligini aytganman. Vitamin B1 bor, vitamin PP bor, vitamin B4 bor, vitamin B9 bor, vitamin K bor. Men ko'rdim-da, yolg'on aralashtirganmi yoki yo'qmi deb. To'g'ri, vitaminlar kompleksi jamlangan. Hamda bu urug' bilan siz butun yer yuzida ildiz orqali yer bobomizni, yer momomizni bergan ildiz orqali barcha mineral vitaminlari hamma o'simliklari shu danagiga boradi. Potomka o'zini mahsulotini bolasini qoldirish uchun. Bu ham urug'dan yanchilganida, urug'i yanchilgani tayyor. Endi Molotiy Leonni mana qanog'idan sizlarga o'qib berayotganim sababi, buni aslida haqiqiy ma'lumotini ko'proq chuqurroq yoritib bergandim. Yana qo'shimcha nima gap so'zlar bor ekan, qadoqdagi gaplar bilan kitobdagi va tibbiyotdagi gaplar to'g'ri kelyaptimi, aldov yo'qmi ma'nosida qadoqni ushlab o'tirib, bir qator kommentariya berib tushuntiryapman-da. Noto'g'ri tushunmang, chunki o'tgan safarlar bir ikkitasida mana bu planshet menga qarab qolgan ekan, bir ikkitasi yozibdi kommentariyada, doktor Ishjonov siz tayyor ma'lumotni o'qib beryapsiz deb. Hop, o'qib bergan taqdirda ham soddalashtirilgan tushuntirib berib, kim ham o'zi onasidan tug'ilganida bilimdan akademik bo'lib tug'iladi. O'qiymiz, izlanamiz, yaxshi informatsiyalar bo'lsa sizlarga ilinamiz. Shunday ekan, tarkibida oqsil bor, uglevodlar bor. O'ziga yarasha urug'i yog'i bo'ladi. Semirtirib yubormaydi, xavotirga tushmang, chunki urug' zoti bu asosiy hazm bo'lmasdan ko'proq oshqozon ichak traktidagi boshqa moddalarni o'ziga quchoqlab olib chiqib ketadi tashqariga. Shuning uchun axlatga chiqargan paytda buni ichganingizdan keyin o'zgarmagan bir ikkita shakllari ko'rinsa, danak-danak mayda-mayda baribir axlatda bilinadi. Xavotirga tushmaysiz-da, o'zi shunaqa xususiyat bilan chiqib ketadi. Haqiqatan mana kasalliklarni oldini olish uchun ovqatdan oldin kuniga 3 mahalgacha mumkin bir osh qoshiq, bir stakan 100 ml yoki 200 ml iliq suvga aralashtirib iste'mol qilasiz. Haqiqatan bu yerlari ham yaxshi to'g'ri yozilgan. Misol uchun 7 kundan 10 kungacha kuniga 2 mahal ertalab kechqurun ichsangiz, ajoyib bir yaroqqa sirazi beradi yuzingizga. Yuz bu ichki dunyoni, ichki kasalliklarni namoyon qiluvchi birinchi aks sado zerkalasi, oynasi. Agar ikkala tomonini misol uchun ko'zim tegi ko'p bo'lib ketgan bo'lsa, bilasiz, siz oshqozon ichak kasalliklaringizda ozgina kasallik bo'lsa, sirasi ko'z ochlari qorayishi boshlaydi, buyraklar bo'lsa, qovoq ko'z ustlari boshlanadi, og'iz atroflari, xullas bular haqida ham informatsiya berganman. Demak, выводит из организма вредный холестерин. To'g'ri, bu ham to'g'ri ma'noda aytilgan, yomon sifatli xolesterin moddalar mana bu yaxshi sifatli tarkibidagi moddalarga yopishib qoluvchi xususiyatga ega bo'lganligi uchun hali hazm bo'lmaganlarga nisbatan aytilgan desa to'g'ri tushunish mumkin. Neutralizirует желчный кислоты debdilar. Haqiqatan safro o't suyuqligini oshqozon ichakka o'ziga hazm qilishga, o'ziga zaharli ta'sir qilishga to'sqinlik qiladi-da. Bu boya aytdim-ku, har qanday kimyoviy zaharlilik xususiyatini bloklashga ega kuchiga. Shuning uchun ham bu zig'ir urug'ini maydalangani ertalablari achchiq ta'm keladimi? Achchiq suyuqliklar og'izga o't yo'llari yaxshi ishlamay, oshqozon ichak yaxshi ishlamay bir og'zingizga achchiq ta'm keladigan vaziyatlar. O'zingizni jig'ildon qaynab, o'zingizni o't kislotangiz o'zingizni oshqozon ichaklariga ta'sir qilish, shularni bartaraf qilish uchun ham qabul qilsa bo'ladi. Желудочно-кишечный traktni ichkaridan tiqlagani uchun yaxshi ulari ishlashi uchun normalizuit работу deb aytdi. Haqiqatan bu ham to'g'ri. Demak, уменьшает аппетит. Haqiqat to'g'ri. O't suyuqligi, oshqozon kislotalari barmuncha bloklansa, ozgina ishtahangiz bo'g'adi. Shu joyim ayni ozgina vest tashiman deb yurgan bo'lsangiz, shlaklardan qutulish bilan birgalikda ishtahani shu tabiiy bo'g'ishni juda ham yaxshi ko'rasizlar-ku, dori darmonsiz. Ishtahani qitqilaydigan o't suyuqligi oshqozon shirasi.
bu o'ts yo'qligi bilan oshqozon shirasini xususiyatini ta'sirlik mexanizmini bloklab olib chiqib ketadimi, shuni hisobiga apetitingiz bo'g'ilganday bo'ladi. Uncha tortavermaydi. Ayni mana bu yomon mahsulotlardan biroz farq bo'lishi yaxshi. Demak, keyingisi obmen veshestvga ta'sir qiladi degan, bu ham to'g'ri. Sirdichni ritm tarkibidagi turli xil vitamin minerallardan hisobga olganda yurakka ham anchagina quvvat beradi, to'g'ri. Predupredstavlyayet razvitsiya ateroskleroz debdi. Yuqoridagi xolesterinlarni bloklab olib chiqib ketganligi hisobiga ateroskleroz qon tomirlari yog' yetqilishini oldini oladi, to'g'ri. Demak, qonda qand miqdori oshib ketmasligiga yordam bera oladi, to'g'ri, buni ham yozibdi. Blokirует воспалительный процесс в организме. Bu endi bu ham bevosita, lekin oshqozon ichak tizimidagi yallig'lanish kasalliklari, yara kasalliklari yoki ichak qandaydir shamollash kasalliklari bo'lsa, qizarishlar bo'lsa, ularni yuzaki qavatini himoyalaganligi bilan va ularga yod jismlar tegishini zaharlilik miqdorini kamaytirgan nisbatiga yallig'lanishda ham ancha samara beradi. Ulutshayt son, oshqozon ichak tizimingizda damlar yo'qolib, bir organizmingiz vitamin minerallarga boyigandan keyin uyquni ham ancha yaxshilashga yordam bera oladi. Shunday qilib azizlar, bugun men sizlarga molotilyonni, ya'ni ezilgan, yanchilgan zig'ir o'tini dorixonalarga tayyor naturalni shakli chiqdi deb shuni bir yetkazib bermoqchi edim. Bugungi ma'lumot sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, men astoydil xursandman. Lyon ichganov foydalari deb yozsangiz, bundan-da chuqur. Bu mahsulot chiqmasdan oldin aytib bergan Vinchino bobomiz va zamonaviy meditsinaga tayanib informatsiya bergan lavhalarimiz bor. Ko'rishingiz mumkin. Keyingi lavhalarda ko'rishguncha o'zingizga ehtiyot qiling. Ko'cha-ko'yda u bu kun bilan urushib ketmang, semirib ketmang. Bunday tabiiy shifobaxsh damlamalar, vositalar, yegulik, ichimliklardan organizmingizni mahramat qilib turing. Chunki zamonaviylashgan sayin bu atrof muhitda tabiiy mahsulotlar o'zi qolmayotirdi. Ha deganda dori, ha deganda kapsulalar emas, ko'proq mana shunaqa urug'dan yoki barkdan bo'lgan tayyor shaklini yo'qotmagan vositalardan foydalaning. Masalan, uchun biron bir mahsulotni mana hozir buni kapsulaga joylaganida yoki qandaydir kapsulaga holiga keltirganda men ishonmasdim, tavsiya bermasdim. Bu haqiqiy o'zini mana bu urug'i maydalangani bo'lib turibdi, unga o'xshab turibdi. Buni maydalab ko'rsatganman men sizlarga. Haqiqiy lyon urug'ini o'zini ham alohida sotadi. Endi kimlardir bu maydalab bilmaydigan holatlari bor, chunki alohida kofe milchatil apparat kerak buni mayda qilib ezish uchun. Tayyor bo'lgani uchun sirasi informatsiyani shu sizlarga bir yetkazib deb harakat qildim. O'zingizga ehtiyot qiling. Keyin ko'rsatuvlarda ko'rishguncha pa'ka, omon bo'ling. Tushunmaganlarga eslatib yuboraman, so'raganlar bor. YouTube Doktor Ishchanov kanalimizda chiqqan video lavhalarini vaqtida ko'rish uchun oldiniga kanalga podpisatsiya tugmasini bosib, "Vy podpisany" degan yozuv chiqadi. Bu obuna bo'ldingiz degani. Endi qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib, uni "Vse" degan joyiga ko'tarib qo'yasiz. Endi har safar yangi video sizga xabar bo'lib boradi va videoni reklamasiz ko'radigan bo'lasiz.